Hayotingni o'zgartirmoqchimisan? San bilan chori psixolog 322 yillik tajribamdan kelib chiqqan holda men senga motivatsiya beraman. Hayoting tubdan o'zgaradi. Birinchi qoida: hayotingda o'zing yoqtirmaydigan ishni qilishga o'zingni majburlashing kerak. Bacham, nima bo'lyapsan? U ish qilmayding kishi. Dada, man chori psixologdan motivatsiya oldim. Kelajakda o'zim o'rnimni topishim uchun o'zimga yoqmagan ishlarni qilishga o'zim majburlashim kerak. Shunga hozirdan mana chiniqyapman. Men aloq bermang, qoching. Yaxshi psixolog ekan unda, ish qilish o'rgatibdi senga. Молодец, bosib bacham. Sanga ikkinchi motivatsiya. Orqangdan gapirganlarga hech qachon e'tibor berma, chunki ular hamisha orqangda. Zokir, bola, suv berdingmi? Zokir? Bacha? Ey bacha. Zokir? Bacha? Ey bacha. A nima qaraysan? 2 soatdan beri chaqiryapman. Dada, men arqamdan gapirganlar umuman e'tibor bermayman, chunki ular meni orqada. Agar oldimdan gapirsangiz, ответ beraman. Kim o'rgatdi? Chori psixolog o'rgatdi. Kelajakda men yuksalishim uchun juda kerakli narsa ekan bu. Chori psixolog onasini. Sanga uchinchi motivatsiya. Qo'rqgan ishlaringni qilishni o'rgan. Qalbingni qo'rquv egallashiga aslo qo'yma. Qo'rquvga tik bor. Og'zingga uchoq yoqaman anang.